Bir mama tugun, bir gilam, bir serus, bir gaz filta, bir uloq, bir hokiz. 770 ming so'mni Shavkat Palvon Sharsabzdan ayirdi. Ot kimniki? Shavkat Palvonni o'zini layva oti bilan ayirdi. Otangga rahmat. Zotingni ol. Hozirgi zotni Yakkabog'dan O'tkir Palvon. Qamashi Katta Toldan Erka To'ri bilan yakkalab ayirdi. Haloling bo'lsin Palvon. Hozirgi zotni Lochin Palvon. Bir uloq bir gilam 300 ming pulni Bonazar buan qashqa oti bilan besh qashqasi bilan ayirdi. Otangga rahmat. Hozirgi yillik dollar bir kostyum shimdi. Shahrisabzdan Jahon Javog'on. Yakkabog'dan Berdi buani Dilavoy laqabli oti bilan ayirdi. Otangga rahmat. Zotingni ol. Yo, otangga rahmat. Bir qarsak bo'lsa muxlislar. Hozirgi zotni Maqsudxon Eshonboni oti bilan Yakkabog'dan Yunus Palvon ayirdi. Bitta qarsak bo'lsa chiroyli. Bir kurpa, bir sarka, bir kurpa, bir kostyum shim. Kim Abbos Shavog'on? Shahrisabz Abbos bobo. Shahrisabzdan Abbos Palvon Qamashi Tol, Katta Toldan Sanjarboy Erka Turizm bilan. İlk turunun ikinci açkası bu. O tazı kadar ama terbiye edilen odam için. Abbas gelip zaten ol. Bir kastım şim. Bitti kurpa, bitti sarka. O tazını akula otu bilen. Şahsımızdan Uluğbek Palvon. O tazını akulası bilen. Yekke yekke hıhtayladı. 100 bin bir hüp kız. Nodir bo'lasa 100 ming, sinfdoshlardan 200 ming so'mda yakka qitdiladi. Bu qiz gazilda. Yakkabog'dan hozirki bir uloq 200 ming so'm. Bo'ri terisi 200 ming, 400 ming so'm bir uloqda. Abror Palvon, otdimmiki? O'z sirayda laybasi. Laybasi bilan ayrildi. Luqmanxon Ishonboy nomidan 200 ming. Qontaxon aka. Qoramircha Samzaxonasidan 300 ming. 100 mingda jami 300 ming bir avialda Chiroqchidan Maqsud Palvon. Kimdan mandan akani Uxtoy bilan ayirdi. Jami 300 ming bir avialda Chiroqchidan Maqsud Palvon. Kim mandan akani Uxtoy laqabli oti bilan ayirdi. Bir qarsak bo'lsa shotga. Keling Yunus Palvon, hozirgi Shahzod Mudirni hisobidan 200 ming so'm bir gilamdi. Obid hisob, Obid Mudirni hisobidan tayinlangan bir tifalli. Yakkabog'dan Yunus Palvon. Chiroqchidan Uchqon qassobdi. Qaysini bilan tayladi? Hozirgi 300 ming bir gilamdi. Shahrisabzdan Javlon Palvon. Ot. Nizam Reis otimi? Tolmas Reis kuk kaptari ekan. Kuk bo'ri. Shaxsa bizdan Javlon Palvon. Mana oling. Tolmas Reisni kuk kaptari bilan taylayapti. Gilamini beringlar, gilamini. Hozirgi Chaydaridan Romosh Nasri nomidan aytilgan 200 mingda Chiroqchidan original Sham Palvon o'g'li Muradilla Palvon. O'zini Tavra samari bilan ayirdi. Hozirgi zotni Yakkabog'dan To'lqin Palvon, Evotkir Palvon, Dilshod akani dobrisi bilan ayirdi. Kalinlik. Bitta qarsak bo'lsa qo'yinglar. Yakkabog'dan O'tkir Palvon, Dilshod akani dobrisi bilan ayirdi. Qo'sh kilam 2 1 kostyum shim Mahmud aka hisobidan 250 ming so'mda yakka qitdiladi. Bobomning hisobidan aytilgan bir hukkiz, bir sarka, yarim million so'm, bir momo tugun, bir gilami bor, bir adyalli, bir servus, qayrli soldan Abdulazizxon Ishonboy, Yakkabog' safxuzdan
Yakka bak sahuzdan Shohrat akani mustangi bilan tayladi. Bitta qarsaq bo'lsin og'aylar. Hozirgi zot Dilshod akani nomidan 200 ming so'mdan Mahmud akani hisobidan 200 ming so'm. Bobbi chavog'on. To'y egasi tomonidan gilam 100 ming so'm. Qaldirg'och laqablari bilan aytibdi. Hozirgi taylangan 50 dollar 100 ming bir gilamdi. Chiroqchi parsizdan original shampalvon. Muhitxon do'atim kimda otimi? Chialdan Akmal reisni mustang laqabli oti yangi ot ekan. Napoleon. Hozirgi qavashi Abbos boyning nomidan aytilgan 300 ming to'yxonadan bir servisdi. Kitob makritdan Jamol palvon. Yakkabog'dan Safxizdan Burxon prokurorni baron laqabli oti bilan edi. Uchqon terichining hisobidan 300 mingni o'zimning hisobimdan 100 mingsin bir Spartakani yakkabog' Ingliston Yunus palvon. Yashang Yunus palvon. Yakkabog'dan Chubrandan jahonni jiyani bilan ayirdi. Ilhom palvon Guldaradan. Bir sarka 200 ming so'm pulli. Muzaffar palvon. Ot kimniki? Langardan Jaska palvon Rahman buvani yaltasi bilan yakka xitoyladi shu palvonga. Shaxsa bizdan Ilyor chavog'on. Qamashi katta toldan. Qamashi katta toldan. Sanjar boydi. Erka to'g'risi bilan ayirdi. Erka to'g'ri bilan yakka xitoyladi. Yakka vaq daryodan Bobur chavog'on. Ot kimniki? Toshkentdan Isroil boydi chaqmog'i bilan tayladi. 150 ming bul bir sarkana yakka xitoyladi shu polvonga bir qarsaq busun.